Navoiy kon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati respublikamizda ishlab chiqarishda yirik korxonalardan biri hisoblanadi. Kombinat 5 kon boshqarmalarini o'z ichiga olgan bo'lib, qo'shni Samarqand viloyati Qo'shrabot tumani hududida joylashgan Zarmitan koni va uning tasarrufidagi 4-chi gidrometallurgiya zavodi obyektlarida yong'in xavfsizligini ta'minlash, Janubiy kon boshqarmasi obyektlarini yong'indan himoya qiluvchi 12-chi yong'in qutqaruv qismi va 14-chi qutqaruv qismlari tomonidan muhofazaga olingan. Bu borada chorshanba favqulodda vaziyatlar va yong'inlar profilaktikasi kuniga bag'ishlab Zarmitan konining ma'muriy binosida favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda ishchi xodimlarni xavfsiz hududga evakuatsiya qilish bo'yicha amaliy mashg'ulot o'tkazildi. Yerdakda yong'in bo'ladigan bo'lsa, qancha suv berganingiz bilan baribir o'chmaydi. Shifr ustiga tushadi, olib chiqib ketaveradi. Shifrlar sindirib, eshiklar buzib sindirib kirishga bo'ltadan foydalaniladi. Unda ishchi xodimlar o'zlarini baxtsiz hodisa sodir bo'lganda qay tartibda harakat qilishlari sinovdan o'tkazildi. Janubiy kon boshqarmasi Zarmitan konida yong'inlar profilaktikasi kuni munosabati bilan Zarmitan koni ishchi xodimlarini favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda binoni tark etish rejasiga muvofiq tark etdi binoni va yong'in qutqaruv qismi xodimlari tomonidan birlamchi yong'in o'chirish texnikalariga tushuntirish ishlari olib borildi. Shu bilan birga Gujumsoy koni ma'muriy binosining ichki qismidagi mavjud yong'in o'chirish jo'mraklaridan favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda yong'in o'chiruvchilar yetib kelguniga qadar foydalanishi va uni ishlatishlari bo'yicha amaliy va nazariy mashg'ulot olib borildi. Bugungi kunda Navoiy kometal kombinati yong'in xavfsizligini ta'minlash tashkil etish markazi tomonidan muhofazalanayotgan obyektlarda ko'ngillilar yong'indan saqlash jamoalari 200 nafarni tashkil etib, ulardagi a'zolar soni 1556 nafarni tashkil etadi. Ular bilan doimiy ravishda o'sha profilaktika inspektorlari tomonidan mashg'ulotlar muntazam o'tkazib boriladi. Bundan ko'zlangan maqsad o'sha yong'in va favqulodda holatlar sodir bo'lganda binoni xavfsiz hududga evakuatsiya qilish bo'yicha zaruriy ko'nikma olishdan iborat. Olib borilgan barcha targ'ibot tushuntirish ishlari davomida yong'in va favqulodda vaziyatlar qoida talablarini aks ettiruvchi eslatmalar ishchi xodimlarga tarqatildi. Shohsanam Nemajanova, Doniyor Eshniyozov, Hudud yangiliklar informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.